Ko'p Minecraft qayerdan olishni so'radi. Xo'sh, biz avval Google'ga kirib olishimiz kerak va qidiruv degan joyga o'tamiz, do'stlar. Internet yaxshi emas, do'stlar, shuning uchun oz-moz qotyapti. Bu yerda mana Craftsman Games degan bor. Men yozganman oldin yuklab olishim. Xo'sh, Craftsman Games deb yozishingiz kerak bo'ladi, do'stlar. Xo'p, qani. Xo'sh, tezrok kira qol. Xo'sh, Craftsman Gamesga kirib olamiz. Xo'sh, mana ko'rayotganingizdek birinchi chiqqan saytga kiring, do'stlar. Bu Minecraftning ko'rinishi. Xo'sh, bosamiz. Qani, bo'la qol. Menda nimagadir Wi-Fi yaxshi tutmayapti, shuning uchun ham qotyapti, do'stlar. Qani bo'l. Nimagadir qotyapti. O, mana hozir kirib qolishi kerak. Va do'stlar, mana bu yerda Fire Download degan narsa bor. Mana shuni bosishingiz kerak bo'ladi. Xo'sh, qani bo'la qol. Xo'sh, mana Fire Downloadni bosamiz. Va shunaqangi reklama chiqadi, do'stlar. Reklamada mana shu yerda X tugmasini bosasiz. Xo'sh, mana X tugmasini bosganimizdan so'ng hozir bir daqiqa, do'stlar. Internet yaxshi emas, har doimgidek. Xo'sh, nimagadir yuklab olmadi. Qaytadan bosib ko'ringchi. O, mana hozir do'stlar, bu yerda close tugmasini bosamiz. Reklama beryapti. Reklamani o'tkazib yuborish uchun close tugmasini bosing. La'nati. Xo'sh, mana yana загрузка qilyapti. Bir daqiqa, do'stlar. Xo'p, mana do'stlar, internet ishlab ketdi va bu yerda yuklashni boshladi Minecraftni. Va mana ruxsat berishni bosasiz, do'stlar. Xo'sh, bu sayt sizdan ruxsat so'ray olmadi. Har qanday funksiya qayta urinib ko'rishni bosamiz, do'stlar. Ruxsat berish. Xo'sh, do'stlar. O'zi bu yerda yuklab olish degan, baribir yuklab olish degan tugma chiqishi kerak edi. Lekin nimagadir chiqmayapti. Ha, mana baribir yuklab olish. Xo'sh. Men yuklab olishni boshladim, do'stlar. Hozir yuklab olinishi kerak. Xo'sh, mana la'nati. Mana shu ochish tugmasini bosing, do'stlar. Fayl yuklab olin deyapti. Shu yerda ochish tugmasi bor. Shuni bosasiz va mana yuklab olishni boshlaydi. O'rnatish. Bu ilovani yangilash o'rnatilsinmi? Ha. Mana shu qilib o'tadi. Hozir to'lishi kerak. Qani bo'la qol. Xo'sh, tezroq, tezroq. Do'stlar, videoga like bosib qo'ying va kanalga ham obuna bo'lib qo'ying. Biz shu oy tezroq 100 ta bo'lish, qanaqa 100 ta? 1000 ta bo'lishimiz kerak. Shu oy 1000 ta bo'lishimiz kerak, do'stlar. Qani, tezroq o'ta qol. Juda ham qiyin bo'lib ketdi. Sababi ko'rayotganingizdek atigi 2 g'ishtgina Wi-Fi tutyapti. Nimaga? Iltimos. Tezroq. Xo'p, mayli do'stlar, videoni biroz vaqt to'xtatib turaman. Video juda ham uzun bo'lib ketyapti.